Barcha barchaga salom, efirda men Baxtiyor To'raxonov va bugungi dasturimiz ham e'tiboringizdan chetda qolmaydi deb o'ylaymiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Maqsad aniq bo'lsa, reja puxta bo'lsa, cho'lning o'rtasida ham bog' barpo etish mumkin va bugungi ko'rsatuvimiz qahramonining faoliyati bunga yorqin bir misol. Keling, e'tiborimizni monitorga qaratsak. Jizzax viloyati Forish tumani Uxum qishlog'ida tug'ilganman. Bolaligimda chorvaga qiziqardim. Qishlog'imizda qo'y-qo'zilar bo'lardi, o'shani boqib yurardim tog' adirlarda. Forish tumanida cho'l bor. O'sha yerdan mendan katta akam Davron aka u kishan chorvaga qiziqadi. Cho'lning o'rtasidan bizga joy tashkil qilib berdilar. 500 gektar yer oldik. Sahroning o'rtasida Davron aka Latipov shu yerda chorvador fermer xo'jaligi tashkil qilib, chorvani rivojlantirishni boshlagan. 2005 yil boshlaganmizda bu narsa. Birinchi o'rin vagonda yashadik. Shu bitta daraxt bor edi. Bu daraxt yo'q edi. Keyin skivaj qazdirdik. 250 metrdan suv chiqardik. Shirin suv. 50 metrdan chiqarsangiz, sho'r suv chiqadi. Ko'l yaqinda chunki Haydar ko'l. Quyoshli paneldan suv chiqaramiz. Keyin shundan keyin chorvani ko'paytirdik. Qo'y-qo'zilarimiz shu yerda rivojlanib zo'r bo'lib ketdi. Keyin akam bog'i qizib qoldilar. Shunaqa skivaj yaxshi ekan, 3-4 ta skivaj qazdirib, shu yerni chiroyli qilib bog' qilib yaratdik. Bu yerga tut, qayrag'och, soya bo'ladigan daraxt kerakdi. Bizga soya bo'lsa bo'ldi, cho'lning o'rtasiga. Mevali daraxtmi, mazza qilmaydi. Yildan yil yana kattalashtiryapmiz. Qahramonlik birinchidan bunday cho'l hududini obodonlashtirish oson ish emas. Oson ish emas. Endi hozir gapirganda bir qisqa lunda qilib aytildi. Suv chiqardik, bitta daraxt bor edi, hozir endi mana bog'ga aylandi deb gapni oson. 20 yil umr ketganda shuni o'ziga ham. Haqiqatda qahramonlik bu oson ish emas. Katta masofani bosib, odamlar aynan mana shu yerga, mana shu so'lim maskanga intiladi va buning yana bir sababi bor. Sahra, qumlik, hamma joy keng, bepoyon dala. Birinchi navbatda chorvani yo'lga qo'yish uchun bog'larni yaratib, suvlarni chiqarib, sharoitlarni qilgandan keyin shu tuya suti bilan davolashni yo'lga qo'yishni rejalashtirib, akam bilan davolatgan maskan qurish fikr paydo bo'lib qoldik. Mana buni ustida ishladik, quruvchilar olib keldik. Juda ko'p mehnat ketgan bu. 3 yillar davolatgan maskan qurdik. Qo'shni davlatlardan, O'zbekistonning barcha hududlaridan bemorlar kelib, shu yerda tuya suti bilan davolanib ketadi. Dam oladigan maskanimiz 40 o'rinlik, xonalari 3 kishilik, 2 kishilik, 40 kun yotib yashash uchun issiq suv, sovuq suv, hamma sharoit bor ichi. O'zlari shuna keladi bo'ldi. 10 kun, 20 kun, 40 kungacha dam olib ketadi. Hech qanday tibbiy davolash yo'q, faqat tuya suti bilan. Qandli diabet, jigar kasalligi, oshqozon, hamma narsa foydasi katta bo'ldi. Yaxshi natijaga erishish uchun 40 kun ichsa yosharib qoladi deydi. Bir ayol kishi bor edi. Bir 20 kun, 25 kun sut ichdi bir. Yosh kattaroq ayol kishi, boshqa hech narsa yemas edi. Faqat sut ichardi, jigarda. Yaxshi bo'lib ketdi. Shaxsan meni e'tiborimni tortgan jihat cho'lning o'rtasida mana shunday shinamgina dam olish maskani tashkil etilganligi. Bir dona yashillikni orqasidan shunchalik odamlarga shifo ulashadigan bir maskanni ham qurishgani bir ajablanarli hol. Albatta tuya suti amaliyotda qo'llanilgan ming yillar davomida mana Ibn Sino bobomizdan bu to'g'risida ma'lumotlar juda ko'p. Yoshlik eliksirimi? Da, yoshlik eliksiri. Tuya sutini ichadigan bo'lsa yosharib ketadimi? Shunaqa. O'zi umuman sutni 3 qismga bo'lsak bo'ladi. Suvlik qismi, yog'lik qismi va ajoyib bir xususiyatga ega bo'lgan mana qattiq qilamiz-ku. Ha. O'shunaqa. Tuya sutida shuni suvlik qismi ko'proq. Hali zardobi deymiz-ku, shu zardob qismi ko'proq uchraydi. Shu xususiyati bilan boshqa hayvonlarning sutidan farqlanib turadi. Jigar sirrozlarga juda ham foyda, oqsillarga juda ham boy. Jigar sirrozga foyda qaysi bosqichida? To'liqonli tuzalib ketishi mumkinmi? Yoki kompleks chora ko'rish kerak? Bu kompleks chora ko'rish kerak. Qo'shimcha kompleks qilsa juda ham yaxshi foydasi bo'ladi. Ya'ni immunitetni oshirish uchun. Immunitetni oshirish uchun. Shu virusga qarshi lichenialar qilib, keyin bu yog'ini
sutini ichsa yomon bo'lmaydi. Jigar sirozlarda talolli kattalashadi. Balnitsalarda ko'proq oqsilga boy narsalar qo'yishimiz kerak. Bu butta hozir tabiiy bo'yapti, qo'shimcha maqsadda o'sha uchun ham ko'pchiliklar yaxshi tiklanyapti. Ular immunitetni ham ko'taryapti, ham oqsilga boy bo'yapti, organizm to'yinyapti. Sifat darajasida yangi sog'ilgan suti ahamiyati juda ham katta. Laktoferrin deydi, ya'ni transferrin guruhlariga tegishli, o'sha laktoferrin sigir sutiga nisbatan tuya sutida 30 barobar ziyod. Ularning asosiy funksiyasi, ya'ni bakteriya, viruslarga qarshi kurashish. O'shaning uchun tuya suti inson organizmi uchun muhim, ya'ni birinchi navbatda immunitetni oshirish uchun to'g'ridan-to'g'ri kasallikka qarshi kurashish emas, ya'ni immunitetni oshirish orqali kasallikni yengishga yordam beradi. Va ta'kidlab o'tilganidek, sog'ilgandan keyinoq ichilgan iste'mol qilish foydali. Maqsadga muvofiqroq bo'ladi. Kelingan lavhamizni tomosha qilsak. Menda aprel oyida gepatit B virusi aniqlandi. Jizzaxda infeksionnida yotdim va bu yerga virusning nagruzkam ko'pligi uchun keldim. Tuni bilan uxlay olmasdim yaxshi. Bir kun uxlasam, bir kun uxlay olmasdim. Hozir uyqularim joyiga kelib, juda ham kayfiyatim yaxshi bo'lib boryapti kundan-kunga. Sog'ygan payt ichsangiz u boshqacha bo'ladi. Shu davolanadiganlar ham borib shu joyida ichadi. Ertalab ko'proq beradi. Chunki kechasi bilan aylanib keladi. Ertalab bir 35 litr beradi. Kuniga bir 60 litr, 80 litr bor. Ertalab bemorlar shu yerda kelib ichadi. Abit sal issiqroq bo'ladi ber, obor beramiz. Dastlab bir 5 kun yotib ketaman degandim, keyin 10 kun yotishga qaror qildim. Hozir 10 kun o'tib, ijobiy o'zgarishlar juda ham yaxshi bo'lganligi uchun 20 kun qoladirgan bo'ldim. Uyimdan kampirim kelib ko'rib xursand bo'lib ketdi, juda ham yaxshi o'zgaribsiz deb turib. Bir o'rkashlar bizniki. Ha, bir o'rkashlar endi sutni ko'p beradi-da. Ikki o'rkashlar go'shtni ko'p qoladi. Suti kam bo'ladi uni. Tuyalarni har kuni ertalab sog'amiz, keyin abitdan olib kelib sog'amiz. 3 marta sog'amiz hozir. Chunki o't yaxshida hashagi yaxshi. O'z sentyabr oyidan keyin 2 marta o'tkazamiz. 2 marta sog'amiz. 3 mahal sut ichamiz. 6 da boramizda ichamiz sutni. 12 da yana sut ichamiz. 6 da yana sut ichamiz. Och qoringa albatta. Bu yerga kelishdan oldin ishonmasdim shu narsaga. Hozir sinab ko'rib turib, xalq tabobatida bu sir juda ham ko'p ekan. Hali ochilmagan qirralari juda ham ko'p. Qaynatmasdan ichish kerak. Endi u ham davolash turlariga qarab qaynatib ichadigan joylari ham bor, qaynatmasdan sog'ilganini o'zida ham ichganini foydasi bor. Keyin yosh odam bilan yosh katta odammi? Shunaqa narsalarga e'tibor berish kerakki, o'sha xalq tabobatida bahorgi sog'ilgan sut bilan yozgi va kuzgi sog'ilgan sutlarni farqi bo'ladi. Giyoh yeyishlar masalasida, undan tashqari kun issiq sovuqligi, u nafaqat hayvonga bog'liq, insonni o'ziga, bemorni o'ziga ham bog'liq. Yosh kattalarda juda ham yaxshi effekt beradi. Biz Koreya mutaxassislari bilan shu narsa bo'yicha bir o'rganib chiqdik. O'rganib chiqqanimizda viruslar bilan organizmni kurash oqibatida hosil bo'ladigan shlaklar. Tuya suti sog'lom to'qimadagi va shlaklarning o'rtasidagi pardaga o'xshagan shunaqa xususiyati bor ekanki, ajratadigan xususiyat. Tiqilmalarni eritib, organizmdan chiqarishga moyilligini oshiradigan bir ajoyib xususiyati bor ekan. Bu dalillarga asoslangan shu Koreya mutaxassislar bilan biz hozir halija oxiriga yetmadik-ku, lekin ajoyib bir xususiyatlari kelib chiqyapti. Sigir sutini sog'ilgandan keyin birdan ichish tavsiya etilmaydi. Qaynatish kerak, keyin ichish kerak. Tuya sutida esa qurib turganimizdek, bu yerda sog'ildi va shu paytning o'zidayoq iste'mol qilinyapti. Bu boshqa bir salbiy jihatlari bo'lmaydimi buni? Qarab bitta odam boqqan bo'lsa, kasalliklari bo'lmasa, boshqa kasalliklarni qo'shmaslik maqsadida yuqtirmaslik uchun o'sha bitta odamdan olgan ma'qul. Veterinariya chora-tadbirlar bor. Yuqumli kasalliklarga bulardan brutsilyoz eng xavfli kasallik hisoblanadi. To'g'ridan-to'g'ri agar brutsilyoz bilan kasallangan tuyaning sutini ichadigan bo'lsa, u odamga o'tish xavfi juda yuqori bo'ladi. Tuyalarni albatta veterinariya nazoratiga olish kerak har bitta xo'jalikda. Har 3 oy yoki 4 oyda oborib qonidan analiz topshirib, uni nazoratga olib, kasallik bor yo'qligini aniqlab, bor yo'qligini yuqumli kasalliklar bo'yicha istalgan joyga borib,
Yok, yok. İçki İstergen tüyanın sütü faydalı eken de. Yok. Birinciden özünün sağlığı için güdeyim hafli soplanadı. Yukumlu kasallıklar noktayı nazardan. Şunun için tikşirilgen, şunki kısaslaştırılgen, cölge barış gerek. Cölge barış gerek. Her bitti tüya sütü sağlıgen de onda bakteriyeler bilen iflaslanış derecesi yani taşkı tamamlanan bakteriyelerini alış mümkün özüge. Bundan taşkarı onlarını muhtiyem her kıl buladı. Bir de hani köp istimal kıvarması gerek. Baş kazanga ağır batış mümkün. Çünkü birinci nöbette örgənməgən organizm, yani muhtı doğru kemiydi. Ayrımlarga karşı tasır kılış mümkün. Eğer kaynatladığın bolsa faydalı xüsusiyyatı kemiyadı mı? Kançadır. Azıqavi xüsusiyyatı yem, faydalı xüsusiyyatı yem kemiyiş nümesi var. İlacı var ki, yenge sağılganı köpüra yaxşı bo'ladi. Jizzaxga borish imkoniyati yo'q, o'zi Toshkentda. Hozir texnika rivojlanib ketgan, sog'ilgan sutni termizchalarimiz bor. Misol uchun Jizzaxdan Toshkentga kelish uchun bir 3-4 soat vaqt ketadi. Uni aynib qolmaydi. Yo'q, aynib qolmaydi. Tuya suti 3 kungacha saqlash mumkin. Salqin joyda, sovutkichda. 3 kungacha iste'mol qilinmasa, uni haligi o'zimizni yoshlikda yaxshi ko'radigan kasha deydi, boshqa deydi, sutli mahsulotli tayyorlash u hech hozir muammo bo'ladigan joyi yo'q uni. Faqat sutni ichish emas, sutlik mahsulotlar ham. Uni qaymog'i bor, boshqasi bor, sariyog' qiladi, kimdir sir qiladi, pishloq. Shu mahsulotlar ham. Lekin joyiga borib ichish boshqa. Eng a'losi shu. Men Samarqand viloyatining Chelak tumanidan keldim. Men 3 yildan buyon bronxitim borligi uchun bahorda, kuzda kelib 15 kun davolanaman. Nefes hansirib qolardim, qiynaldim. Shu yerda tavsiya qildi, birinchi marta shun keldim, sut ichganniki yaxshi bo'laman. 1-2 marta takrorlanadi. Endi kuchaymasdan men tez-tez kelaman. Hansirash yo'q, toliqish yo'q. Qancha joyga aylanib yurib kelaman. Nefes olishim yaxshi. Bavosil kasalligi, mana gemoroy deymiz, unga ham juda yaxshi foyda qiladi. Unda ham iste'mol qilinadi. Ha, iste'mol qilinadi. Hattoki klizma qilsa ham bo'ladi. Ayollarda uchraydigan muammolarga ham juda ham yaxshi ta'sir qiladi. Sog'lom tuyaning sutini iste'mol qilsa, salbiy oqibatlari yo'q. Yo'q, salbiy oqibat. Endi agar me'yorda iste'mol qilsa, salbiy oqibatda to'g'ri, me'yor baribir har doim endi foyda ekan deb. Yo'q, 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 chunki toza bo'lish kerak. Tabiiy hazm qila olmaydigan insonlar bor. Sutda oshqozon ichak sistemasida shunaqa fermentlar bor. Shu sut mahsulotlarini hazm qilish jarayonida ishtirok etadigan. Ba'zilarda ko'p yillar davomida sut mahsulotlarini iste'mol qilmaganligi oqibatda shu fermentlar o'zidan o'zi yo'qolib borish boshlaydi. Shularga sal nojoya ta'sir qilishi mumkin, lekin oz-oz miqdordan o'zini chiniqtirib o'rgatib, chunki ko'p vaqt davomida sutli mahsulotni iste'mol qilmagan odam sut ichsa birdaniga ichini surib yuborishi mumkin. Lekin bu vaqtinchalik, keyin o'zini tiklab oladi. Qarshi ko'rsatmalardan bitta tomoni ayollarga yoqmaydigan asosan sal semirtirish xususiyatiga ega. Qarshi ko'rsatma desak, agar shunga to'g'ri kelsa, bo'lmasam unaqa qarshi ko'rsatmali joyi yo'q. Albatta, mutaxassis dietologlar bilan maslahatlashib keyin tavsiya qilsa nur ustiga alo nur bo'ladi degan. Gepatit bilan xastalangan yoki boshqa biror bir kasallik bilanmi, baribir davolanayotgan shifokor bilan maslahatlashgan holda. Albatta. Faqat tuya sutini o'zi davolarkan degan o'ylar bu xato. Uni albatta shifokorlar bilan maslahatlashib, qo'shimcha davo usulida foydalansa, yaxshi natijalarga erish mubolag'a emas. Aytish kerakki, Ernazar aka akalar bilan bejiz tuyachilikka e'tibor qaratmagan, bunga o'ziga xos sabablar bor. Keling, yana gaplarga quloq tutsak. 2012 yili Davron akamda o'g'illar gepatit bo'lib qoldi. Tuya suti foydali ekan. Akam chet el safarda bo'lganda, keyin kelsalar derazada o'sha sut turgan ekan. Qayerdan olding desa, Narg'i qishlog'imizdan. O'shandan yaxshi bo'lib qoldi. Keyin bitta tuya olib keldi Navoiy tarafdan. Keyin o'sha tuyani sutini ichib, farzandlari yaxshi bo'lib ketdi. Shundan keyin juda qiziqib qoldik-da tuyaga. Tuyani tashvishdan ko'paygan, lekin yaxshi hayvon ekan. O'tishda olib keldik. Navoiy, Qoraqalpoq tarafdan. Bo'tasi bilan. Ancha uzoq yo'l ekan. Olib kelib, tushirib, shu yerda keyin o'zim sog'ib 5-6 shogirdlarim bor hozir. Shu tuyani ko'paytirdik. Mart oylarida uje bolalaydi-da, mart, fevral oylari. Hozirga kelib tuyaning soni 350 ta.
yetti. 3000 ta qo'yimiz bor. Cho'ponlarga bosh bo'lib o'zim yuraman. Bizda hozirgi kunda 50 dan ziyod xo'jaliklar bor. Asosan Navoiy, Buxoro, Qoraqalpog'iston hududlarida aksariyat tuyalar boqiladi. Bularning soni 20 mingdan ziyodni tashkil qiladi hozirgi kunda. Chorvachilik o'zi bir oson kasb hisoblanmaydi. O'ziga yarasha mashaqqatlari bor. Yaqindan bilmagan odamlar uchun qo'y qo'zlarni qo'yib yubordi, bo'ldi. O'zi ovqatlanadi, o'zi katta bo'ladi, o'zi pul keltiradi. O'zi borib o'ylaydi. Aslida tuya mana shu bir kunlik 5 litr yo 6 litr sutini ishlab chiqarish uchun kamida 40 kilometr yurishga to'g'ri keladi. Va o'rni kelganda mana shu 40 kilometrni tuyalarning egasi ham birgalikda bosib o'tish kerak. Juda beozor hayvonda tuya. Hech kimga zarar tegmaydi. Yantoq yeydi. Shifobaxsh o'tlarni iste'mol qiladi. Dalaga ketadi, haydar ko'lgacha borib kelaveradi. Adashmaydi, bolalarga keladi. Bugun 65 tasini bolalar. Birinchi olib kelganda ketib qolardi. Nuri to tomonlaridan borib olib kelardik. Olib kelamiz, mashinaga solib, barib ketib qoladi u joyiga. Tuya tush ko'rar ekanda joyini. Olib kelganda bir 5 yilmi, 6 yil postoyanno orqasi cho'pon yurdi buni. Ko'zini yopib olib kelsangiz ham barib ketib qolar ekan. Hozirgi vaqtda ketmayapti. Ha, ketsam barib qaytib keladi. Betaloqlar juda aqlli bo'ladi bolalar. 50 ta betaloq bo'lsa, qaysi biri kerak bo'lsa-da sizga? O'shanga qarab bunday-bunday intilsangiz, o'zi keladi betaloq. Shunday aqlli edi. Masalan, boshqa hayvonga unday qismdan kelmaydi-ku. O'shani keyin chiqarib sog'a berasiz. Mana bu betaloq xonasi. Bu yerda 1 yil shu yerda tarbiya topadi bular. Shu yerdan chiqarib sog'lar 1 yil turadi. Shu qo'lga o'rganadi, odamga o'rganadi. Bir yildan keyin chiqarib yuboram, shu bilan urun oxirgacha dalada yuraveradi bular. Keyin shu dars bo'lib qoladi-da bular, daladan olib kelasiz-ku. Shu sog'gan payt jim turadi, chunki yoshligida shu yerda o'rgangan, shu yerda katta bo'lganda. Mana bittasini chiqarib yuboramiz. Qo'yib, bir ikkita botaloqni qo'yib yubordik, endi ona sog'amiz ularni. Mana onasini topib oladi. Ana Nargisi topdi ana. Uni hozir onasini topdi, sog' olamiz. Nargis tomondan yana emadi bolasi. Betaloq adashib qoldi. Uni tasvirchi yaqinroq borgani qo'rqqan. Operator ham qo'rqar ekan. Egasi esa bemalol katta hayvonni baribir ham. Endi birinchidan ko'rinib turibdi, lavhamiz qahramoni yaxshi ko'radi, fidoi, balki u o'zini ishidan rohatlanayotganligi ko'rinib turibdi yaqqol. Va hayvonlar ham buni sezadi. Hayvonlar ham buni sezadi. Albatta, hayvon yomon munosabatni bir umr esidan chiqarmaydi. Yaxshi munosabatga ko'nikib boraveradi. Hayvonga doim yaxshi munosabatda bo'lish kerak. Ursangiz, lekin bir qasdini olar ekan. O'zi shundaydi, urmaslik kerak deb. Eslab qolar ekan o'sha odamni. Qasos olar ekan. Bosib qoladi. O'shaning uchun tuyalarga azor bermayman. Jahlim chiqarsam, o'zim bosib turaman. Vaqtida suvini, vaqt tuzini beraman. Tuzni yaxshi ko'radilar. Chunki faqat ko'k narsa yeydi-da. Yantoqni shu ko'kargandan boshlab yeydi, qurgancha. ...500 gektar yerimiz var, yantoqzor bu yer. Bu yerdan her yili 20 mingta pirsik olamiz. İşte tüyalar gel. 5 tane işçimiz var bir yerde, aslında tüya sakladık yani. 15 de var çöponlar. Bunlar koy bakadı, tüyanı haydaydı. Aylantır bakıp geladı. Hem bağı yıkaraydı, bu bor kişilerini kıladı. Ne fakat tüyanın sütü, belki... ...guşt ham, yüngi ham... ...faydalı. Çöl hudutları da ahalımız... ko'proq tuya go'shtini iste'mol qilishni yaxshi ko'radi. Juda to'yimli oziqa hisoblanadi. O'zim iste'mol qilganman. Mol go'shtiga nisbatan agar taqqoslaydigan bo'lsa, juda shirin go'sht hisoblanadi. Tuyani go'shtdan shifobaxsh, parhezlidir. Go'shtini yesa bo'ladi uni. 20 ta, 25 ta toyloq, masalan, toyloq degani 2 yoshar, 3 yoshar semiz bo'ladi, u go'shtida shirin bo'ladi. Ba'zi vaqtlar undan ham ovqat qilib beramiz. Besh barmoq masalan. Yaxshi sho'rvalar qilib bersa bo'ladi.
Yani yüngen de faydalı. Köp adamlar bizden yüngen alıp gitti. Yastık kılaman dedi. Bezo kılaman dedi. Tüzde gelmesin ağrını kaldırdı. Cimpir kıladı. Faydası katla. Her yıl yenge gün çıkardı. Tökülüp gitmezsen olamaz. Manşı oylar tökülüp başlayadı. O sen izan buladı. Ama sen izan var tökülüp gitmedi. Cöyük yiyemizde şer kırgızamız kırılamaydı diye. Yüngeni kırkı olamaz. Tarixiy obidalarni qurishda pastki qismiga tuya yungidan kigiz taxlab, ya'ni namni ko'tarmaslik uchun yuqoriga izolyatsiya qilgan, ya'ni ajratgan. Bundan tashqari sirli koshinlar ishlab chiqarishda tuya sutidan foydalangan degan fikrlar bor. Nima uchun tuya sutini aynan qo'sharkan deganda g'ishtlar yoki koshinlar bo'ladimi, uni tarkibidagi tuzlarni chiqarib yuboradi. Ya'ni tuzlarni chiqargandan keyin u uzoq vaqt saqlanishga kafolat beradi. Qishloq xo'jaligi yo'nalishidagi hayvonlar bilan qanday munosabatda bo'lishimiz kerak? Bular bizga mahsulot beryapti. Biz u mahsulotni sotib, realizatsiyasi orqali daromad qilyapmiz. Ya'ni bu bizni biznes partnyorimiz, biznes hamkorlarimizni juda hurmat qilishimiz kerak. Ernazar aka juda fidoiy, tuyalariga nisbatan u biznes hamkor sifatida qarashi bilinib turibdi. Munosabati boshqacha. Munosabati boshqacha. Nazarimda sut qanchalik foydali bo'lishi birinchi navbatda o'sha jonivorni parvarish qilayotgan insonga bog'liq, uning shu jonivorga bo'lgan munosabatiga bog'liq. Agar mehr ko'rsatsa, o'z navbatida bu qolgan mahsulotlarga ham o'tadi. Albatta, tirik jonzot bo'lgandan keyin uni o'ziga yarasha ruhiyati bor, yeydigan oziqasi, atrof muhiti, ruhiyatidan tortib, o'sha iste'mol mahsulotlarining foydali yoki zararli xususiyatlari ham albatta o'tadi. Bugungi suhbatingiz va ishtirokingiz uchun rahmat, oqshomingiz xayrli bo'lsin.